İstanbul'da faaliyet alıp varıyorken Silsilet Al-Ruat şirketi susuz joylarda nomingizdan quduq qazdiradi ve savobi ise sizga kelib turadi. Az mablag' bilan ham katta savobga erishish uchun yaxshi imkoniyat. Siz o'zingizning nomingizdan yo bo'lmasa yaqinlaringiz nomidan sadaqa joriy qilishingiz mumkin. Suv tanqisligi bo'yicha Afrika birinchi o'rinda turadi. Bundan tashqari Osiyo o'lkalarining Hindiston, Bangladesh, Nepal va shunga o'xshash davlatlarda suv tanqisligi juda ham ko'p. Aynan Silsilet Al-Ruat ushbu tanqislikni oldini olib quduq qazdirishga harakat qilyapti. Shirkatimiz nafaqat quduq qazish bilan, balki masjid, maktab, madrasa, tahoratxona, uylar qurish bilan ham shug'ullanadi. Eng arzon va kichik quduqimizning narxi bor yo'g'i $325. Siz qurdirayotgan quduqning batafsil ma'lumotlari ish jarayonida berib boriladi va qolaversa siz aynan qayerdan quduq qazirganingizni esa lokatsiyasini tashlab berishadi. Batafsil ma'lumot olish uchun quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Ehsonni qayerga qilsam bo'lar ekan deb o'ylanib yuribsizmi? Unda bunday ajoyib taklifni o'tkazib yubormang.